assalomu alaykum ahli youtube ahli telegram kanalimiz obunachilari va bo'lajak obunachilar bugun dojo Coin sayti orqali ishlagan daromadimizni chiqarib ko'rsatib o'tamiz birinchi navbatda qiladigan ishimiz o'zimizni payer koshlyok manzilimizga kirib olamiz va пополнит balans tugmasini bosib o'tishimiz kerak bo'ladi va bizga manzil beriladi ya'ni o'zimizni dojo oin koshelyok manzilini adresini kopiya qilib olamiz eng kam o'tkazish miqdori besh tochka oindan boshlanadi yuqorisi esa cheksiz xohlagan miqdorda besh тоchka oindan yuqori 1000 2000 3000 10000 va undan yuqori miqdorlarni ham o'tkazish imkoniyatiga egamiz копировать adres tugmasini bosib o'tamiz va saytimizga kirib olamiz telefon orqali daromad ishlab topish hech kimga sir emas endi bizda top 3 bo'lgan platforma orqali daromad ishlab topish darsligi ishlab chiqildi bu platformalarga youtube instagram va telegram platformalari kiradi bu platformalar orqali siz yuqori miqdorda daromad ishlab topish imkoniyatiga egasiz va o'zingizni daromadingizni cheksiz miqdorda oshirish imkoniyatlari ham mavjud endi siz darslikni sotib olib o'zingiz uyda o'tirib daromad ishlab topishni boshlashingiz imkoniyatiga egasiz siz ham daromad ishlab topishni boshlang saytimiz nomi dojo pick deb nomlanadi bu saytimiz orqali har soatda bonuslar olib va o'yin o'ynab ham daromad ishlab topish imkoniyatiga egamiz pastki bo'limga o'tamiz va kapchani tanlab o'tishimiz kerak bizga avtomobillar rasmini tanlash to'g'risidagi kapcha topshirildi barchasini belgilaymiz va tasdiqlash tugmasini bosib o'tishimiz kerak demak bu yerda yana xatolik yana bir bor takrorlab ko'ramiz endi esa напояni tanlash ko'rsatildi tasdiqlaymiz to'g'ri klem tugmasini bosib o'tamiz kuzatishingiz mumkin hisobimizga qanchadir miqdorda dogi koin qo'shildi shu tarzda har soatda bonus olib daromad ishlash imkoniyatiga egamiz games bo'limi bor bu bo'limda esa turli xil o'yinlar bor barcha o'yinlardan o'ynab foydalanib daromad ishlab topish imkoniyatiga egasiz o'yinlarni qay tarzda o'ynash to'g'risida ham video roligimiz bor ularni ham ko'rib daromad ishlab topishingiz imkoniyati mavjud biz esa vizdra bo'limini bosib o'tamiz va daromadni hisobimizga chiqarib olamiz chiqarib olishda hech qanday muammo mavjud emas barcha chiqarib kelingan natijalarimiz ham mavjud birinchi bo'limga esa o'sha payerdan o manzilini kopiya qilib olganmiz o'shani joylab o'tishimiz kerak bo'ladi keyingi bo'limga esa qancha miqdorda chiqarmoqchimiz hisobimizda o'n to'rtu to'qson bir dochcon bor ekan shuni yozamiz va pastdagi kapchani tanlab o'tishimiz kerak bo'ladi doccoin eng kam chiqarish miqdori o'n dochkoindan boshlanadi vidrav tugmasini bosib o'tamiz barcha ma'lumotlarimiz to'g'ri bo'lsa mana to'g'ri ekan muvaffaqiyatli ravishda daromad chiqarishga qo'yilganligi to'g'risida ma'lumot taqdim etildi mana deyarli bir dollaru ellik sent miqdorda daromad biz chiqarib oldik sarmoyasiz tarzda ham ishlash imkoniyatiga egasiz mana kuzatadigan bo'lsak bu yerda barchasi chiqarib olingan mana completed ya'ni bu daromad to'lab berilganligi to'g'risidagi ma'noni anglatadi yuqoridagi esa hozir chiqarishga qo'yganmiz bu ham bir necha soatlardan so'ngra hisobimizga kelib tushadi natijasi albatta telegram kanalimizda bo'ladi shuningdek e, e, sayt to'g'risidagi yana bir qo'shimcha ma'lumotni yana bir bor ko'rsatib o'taman ya'ni saytdan kim qancha daromad chiqarib borayotganligini siz pout bo'limini tanlab o'tib kuzatib borishingiz mumkin barcha turlicha miqdordagi daromadlarni ishlab kelayotganligi e, bu bo'limda ko'rsatib beriladi mana kuzatishingiz mumkin qirq yetti dollar ishlaganlari ham bor mana bir dollar oltmish dollar o'ttiz bir ikki mana turli miqdorlargacha ishlab chiqarib kelinmoqda bunga o'xshagan yana uchta saytimiz ham bor ulardan ham foydalanib daromad ishlab topish imkoniyatiga egasiz